Kuzning romantik manzarasidan, obi havosidan ilhomlanib tayyorlangan o'ziga xos yangiliklar ketma-ketligi bilan efirda M-Cocktail. Assalomu alaykum. Karantin davrida ancha dam olgan san'atkorlar endilikda shiddat bilan ijodga sho'ng'ishdi. Kimdir qo'shiq yozmoqda, kimdir klip suratga olmoqda. Biz esa bular haqida sizga birinchilardan bo'lib xabar beramiz. Muhammad Alini avvaliga ko'pchilik o'zbek estradasining mashhur yulduzlaridan biri Shohruxxonning kenja ukasi sifatida yaxshi taniydi. Ammo vaqt o'tgach u filmlardagi rollari, so'ngra esa xonanda sifatida ham tanila boshladi. Avvaliga buni shunchaki hobbi bo'lsa kerak deb o'ylagan edik, ammo Muhammad Ali ketma-ket yangi taronalari bilan san'at olamini zabt etishga tayyor ekanligini isbotlashga harakat qilmoqda. Vaqt ichida bir nechta kliplarni muxlislarga taqdim etgach, yana bir yangi taronaga klip suratga olish ishlarini ham boshlab yubordi. M-Cocktail jamoasi doimgidek birinchilardan bo'lib klip suratga olinayotgan joyda bo'ldi va eksklyuziv ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Mana bugun ko'rinib turibdi, klipingiz juda ham zamonaviy, buni qizlarni obrazlaridan ham bilsak bo'ladi. O'zi umuman sizni ko'pchilik aktyor sifatida biladi. Nimaga siz yana xonandalikka qarab qadam qo'yishni boshladingiz? Endi men va'da bergandim, mana endi xolis keyingi yil konsert berish niyatdamiz. Shunga hozir bosib ishlab, hozir mana yana yangi klip ustida ishlayapmiz. Rejissyorimiz Sarvar Isayev va Najot Agzamov bilan birga ishlayapmiz. Demak, bu oddiy hobbi emas. Siz o'z kasbingizga aylantirmoqchisiz xonandalik? Yo'q, menda nima desam bo'ladi. Shunaqa bir orzum bo'lganda konsert berish. Shunga ketyapmiz ishqilib. Muhammad Alining qo'shiqlari va kliplarini kuzatib, uning zamonaviy yo'nalishda ijod qilayotganligini anglash qiyin emas. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, u klip uchun mablag'ni ham ayab o'tirmaydi. Eng asosiysi muxlislarga sifatli ishni taqdim etish. Qo'shiq kuylash mahoratda o'zingizni qoniqtiryaptimi? Konechno, qoniqtiryapti. O'zimga yoqdi shu. Men o'zimga yoqqan narsani qilaman har kuni. Shu. Nimaga akangizga o'xshab bunaqa qisqa gapirib tez tugatib qo'yadi? Chunki akamiz. Yangi qo'shig'ingiz nomi nima edi? Bon appetit. Nimaga aynan bon appetit? Endi ovqatdan oldin mana klip ko'rsanglar, yoqimli ishlarga talab qolmasa de. Yoqimli ishtaha tilandi qo'shiqda. Qo'shiq mazmuni unda ovqatga qarab ketadimi? Qo'shiq raqs bor. Kayfiyatingizni ko'taradigan shular. Shu. Bu boshqacha yo'nalishda bu klip. Boshqalarga qaraganda odamni xursand qilib, ko'zini quvontirmoqchimiz ozgina. Shunga bo'lli tantsivalni klip. Bizning akangiz darajasida mashhur bo'la olasizmi degan savolimizga Muhammad Ali buni vaqt ko'rsatadi. Bo'lishi mumkin, shuning harakatidaman deya javob berdim. Biz esa bu jarayonni albatta kuzatamiz. Aziz muxlislar, dohorizda klipimizni tomosha qilinglar, MTV da, M-Cocktail da. Ayollar hamma davrda, har qanday sharoitda go'zal bo'lishga, oxirgi trendlarni inobatga olib kiyinishga harakat qilishadi. Shunday ekan, kuz mavsumida qaysi ranglar urfda, eng mashhur moda uylarida nima yangiliklar? Barchasi M-Cocktailda, bizda yangi rukun tomosha qiling. Kuz fasli boshlanishi bilanoq barchamiz garderobimizni yangilashga, issiq va ommabop liboslar xarid qilishga shoshilamiz. Bugun biz jahonning mashhur dizaynerlari va brendlarning kuz faslidagi eng mashhur va trendda bo'lgan kiyim ranglari haqida ma'lumot beramiz. Dunyoning aksariyat dizaynerlari va Versace modalar uyi birinchi raqamli rang sifatida yentar apelsin rangini tanlashmoqda. Bulutli va sovuq havoda ham sizga ajoyib kayfiyat beruvchi rangni bu yil liboslaringiz sinab ko'ring. Ajoyib kostyum, ko'ylaklar va ushbu rangdagi sumkalar siz uchun kuzgi yangilik bo'lsa ajab emas. Ishonch bilan aytamizki, sambo qizil rangli libos sizni hammadan ajratib turadi. Qizil rangli liboslardan qochadigan ayollarimizga esa sambo qizil rangli sharflar va tuflilarni tavsiya qilamiz.
sizga va atrofingizdagilarga kun davomida yuqori kayfiyat, quvvat bag'ishlovchi sariq rang. Kuz mavsumi uchun ajoyib tanlov. Sariq rang kuzning yomg'irli havosi uchun biroz noqulay bo'lishi mumkin, ammo bulutli ob-havoda sizga quvnoqlik taqdim etadi. Carolina Herrera modellari uyi sariq rangdan ajoyib keng fasondagi ko'ylak va bluzkalarni taqdim etdi. Firuza yashil rangdan yaratilgan liboslarda siz kunlik ish va kechki tadbirlarda ham betakror ko'rinasiz. Givenchy modellari uyi Firuza yashil rangdan trenchlar va kostyumlarni tavsiya qilmoqda. Modadan ortda qolmang, ammo moda ketidan quvib, sog'lig'ingizni yo'qotmang. Yoqimli musiqa insonni mahzunlikdan qutqaradi deyishadi. O'ziga xos ritm, notalar hamohangligi, ko'tarinki kayfiyat kafolati. Shunday ekan, M kokteldan Yanix musiqa platformasida taqdim etilgan va eng ko'p tinglangan qo'shiqlardan iborat hit paradni qabul qiling. M kokteldan musiqa sevuvchilar uchun eng zamonaviy va sara musiqalardan iborat hit parad. Aniqrog'i bugun biz sizga Yandex hit paradida doim faol ishtirok etadigan va qo'shiqlari bilan ko'pchilikni rom qilib, hit paradlarning yuqori o'rinlarini hech kimga bermaydigan ijodkor Johnny va uning yangi mini albomidagi qo'shiqlari haqida ma'lumot beramiz. Oldin xabar berganimizdek, Johnny asli ozarbayjonlik bo'lib, ismi Jahid Afrail o'g'li Gusaynli. 1996-yilning 29-fevral kuni Baku shahrida tug'ilgan. Bu yil u o'zining 24 yoshini nishonladi. 4 yoshida Johnny oilasi bilan Moskva shahriga ko'chib keladi. 9-sinfda u o'zining hayotini musiqa bilan bog'lamoqchiligini aytadi, ammo uning ota-onasi bunga qarshilik qilishadi va otasining ko'rsatmalariga asosan u biznes yo'lini tanlaydi. Xalqaro biznes fakulteti o'qishga kiradi. O'qishni tamomlagach esa 22 yoshida "Ota, menga bir imkon bering, o'zimni san'atda namoyon qilay. Agar uddalay olmasam, siz istagan yo'ldan boraman va o'zimni ahmoq deya tan olaman" deydi. Va aynan shu jarayon uni shou biznes olamini zabt etishga yordam berdi desak adashmagan bo'lamiz. 2019-yil 20-mart kuni premyerasi o'tkazilgan Alliya nomli qo'shiq Johnny'ni mashhurlar qatoriga qo'shdi. Ketin yaratilgan keyingi taronalar jumladan Hamali va Navoiy bilan duetda kuylangan "Без тебя я не я", "Комета", "Мадам Эмин" bilan duetdagi "Камин", "Ты беспощадна" kabi qo'shiqlar hit darajasiga yetdi. Mini albomga qaytadigan bo'lsak, mazkur album "Небесные розы" deb nomlangan bo'lib, unga "Небесные розы", "Мир сошёл с ума", "Ты пари", "За окном", "Ты беспощадна" kabi 5 ta qo'shiqlar kiritilgan. Bugun biz sizga nafaqat Rossiya, balki butun mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida, xususan O'zbekistonda ham millionlab muxlislarga ega bo'lgan Johnny haqida ma'lumot berdik. Salut Toshkent! Assalomu alaykum, всем привет, здравствуйте. Мы же с тобой вместе летали. Сутками, ночами пропадали. Ты же моя Али, Али. Ты же моя Али, Али. Мы с тобой проиграли, ты не знали. В этой стороне одной медали. Bu hafta Yandex Hit paradida eng ko'p tinglangan qo'shiqlar qatorida "Ты беспощадна" taronasi kuchli 10 talikni yakunlab berdi. Eng so'nggi xabarlar bilan efirda M Cocktail bo'ldi. Dasturlarimizni kuzatib boring, ko'rishguncha.